Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tomonidan pedagog kadrlarga malaka toifalari berishning yangi tizimini tajriba sinovidan o'tkazish boshlandi. Dastlabki jarayonlarga butun respublikamiz bo'ylab 4,5 ming nafarga yaqin pedagog jalb etildi. Malaka toifalari berishning yangi tizimini tajriba sinovidan o'tkazishdan asosiy maqsad mazkur jarayonlarning tahlili bo'yicha malaka sinovi materiallarining formati, baholash mezonlari, savollar soni, topshiriqlar turi, vaqt me'yorlari hamda boshqa muhim jihatlarni yanada takomillashtirish, aniqlangan kamchiliklar asosida malaka test jarayonlarini yanada sifatli tashkil etishdan iboratdir. Hozirda O'zbekistonda davlatimiz rahbari ta'limga juda ham katta e'tibor bermoqdalar. O'qituvchilarning bilim va ko'nikmalarini baholashga ham juda katta e'tibor berilmoqda. Biz oldinlari o'rganib qolgandik o'quvchilarning faqat bilimini yoki ko'nikmasini baholashga. Hozir esa uning ham bilishini, ham qo'llashini, ham mulohaza yuritishini ham baholashga yetib keldik. Bunday o'quvchilarni o'qitish uchun albatta o'qituvchidan xuddi shu sifatlar talab qilinadi. Tajriba sinov jarayonlarini o'tkazish va ularning natijalari malaka sinov jarayonlari test topshiriqlarini takomillashtirish va tahlil etishda foydalaniladi. Hozirda o'qituvchilarimizni baholash uchun ham bilish, qo'llash va mulohaza kabi ko'nikmalari bo'yicha savollar berilgan. Ular ikkita qismdan iborat. Birinchi qismda bu kasbiy standartlar va o'z fanlaridan savollar, ikkinchi qismda esa pedagogik mahorat bo'yicha unda savol berilgan. Fanlarning tabiiy fan, gumanitar fan va aniq fanlarga qarab ularga alohida vaqtlar ham ajratilgan. Bugun mana Toshkent shahrida boshlandi, ertadan boshlab barcha viloyatlarda shu tajriba Mazkur yangi tizim xorijiy davlatlar, xususan Birlashgan Arab Amirliklari va Singapur kabi davlatlar tajribasi asosida ishlab chiqilgan. Been here maybe for 4 years and I'm included in the education system for a while. Men mamlakatingizda 4 yildan buyon aynan ta'lim sohasida faoliyat yuritmoqdaman. Ushbu sohaga davlat rahbari tomonidan qaratilayotgan e'tibor, amalga oshirilayotgan islohotlar, xoh ular professional ta'lim dasturi, xoh maktabgacha ta'lim tizimi bo'ladimi, bularning barchasi yuksak e'tirofga sazovor. Qisqa muddat ichida ta'lim sohasida erishilgan yutuqlardan bemalol faxrlansa arziydi. Tizimdagi o'zgarishlar, so'nggi texnologiyalarni tatbiq qilish, ta'limdagi loyihalar, bularning barchasi sohadagi yangi bir bosqich bo'ldi desek, mubolag'a bo'lmaydi. Bu esa yangi O'zbekistonning kelajagi va ravnaqi uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Toshkent shahrida o'tkazilayotgan mazkur tajriba sinov jarayonlarida poytaxtning Yangi hayot tumanidagi 250 nafarga yaqin o'qituvchilar ishtirok etmoqda. Shuningdek, tajriba sinov test jarayonlari mamlakatimizning boshqa hududlarida ham o'tkaziladi.